O'zbekiston Janubiy Koreya munosabatlarida ta'lim sohasi alohida ahamiyatga ega. Ayniqsa oliy ta'lim yo'nalishidagi hamkorlikda qator loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinmoqda. Toshkent shahridagi Yodju texnika instituti o'zbek yoshlarining Koreya tajribasi asosida tahsil olishiga hissa qo'shayotgan ta'lim dargohlaridan biri. Bu yerda yoshlarimiz jahon standartlariga mos o'quv muhitida tahsil olib, Koreya Respublikasi ta'limi, madaniyati bilan yaqindan tanishmoqda. Ta'lim dargohida o'tkazilgan tadbir xususida navbatdagi lavhamiz. O'zbekiston va Koreya geografik jihatdan bir-biridan uzoq, lekin tinchlik va taraqqiyot yo'lida maqsadi mushtarak. Vaqt sinovidan o'tgan ishonchli strategik sheriklardir. Ikki davlat o'rtasida ta'lim, axborot texnologiyalari, raqamli tibbiyot, boringki barcha sohalarda hamkorlik aloqalari izchil yo'lga qo'yilgan. Birgina ta'lim sohasidagi islohotlarga nazar tashlasak, maktabgacha ta'lim tizimida Janubiy Koreyaning eng yaxshi amaliyoti va bilimlari asosida o'quv dasturlari ishlab chiqilmoqda. Poytaxtimizda qadroslagan Yodju texnika instituti ham oliy ta'lim tizimidagi ana shunday islohotlar namunasi o'laroq yoshlarimizning biznes va moliya, filologiya, dizayn, muhandislik kabi qator innovatsion yo'nalishlarda sifatli va jahon standartlariga mos ravishda ta'lim olishlari uchun xizmat qilmoqda. Institutda har yili an'anaviy tarzda sarhisob pallalari festivallar shaklida tashkil etiladi. Unda talabalarning yil davomida erishgan yutuqlari, turli musobaqa va tanlovlardagi muvaffaqiyatlari tahlil qilinib, eng faol yigit-qizlar rag'batlantiriladi. Bu galgi festival ham ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Institutimizda K-pop, K-drama, K-opera, insholar, notiqlik kabi to'garaklar tashkil etilgan bo'lib, bugungi festivalda talabalar yil davomida aynan shu to'garaklarda olgan bilimlarini sinovdan o'tkazishadi. Yoshlarimiz eng ko'p qiziqish bildirgan tanlov bu quiz intellektual musobaqalari. Unda ishtirokchilarga koreys madaniyati, ta'limi, siyosati, qadriyatlari haqida savollar beriladi. Ushbu tanlovda g'olib bo'lgan yoshlarimiz xalqaro musobaqalarga yo'llanmani qo'lga kiritishadi. Festival doirasida insholar tanlovi ham o'tkazilmoqda. Bir oy oldin e'lon qilingan tanlovda 80 dan ziyod talaba ishtirok etdi. O'quvchilarimizning yozish mahoratini ko'rib, mehnatimiz zoya ketmaganidan juda xursand bo'ldik. Hatto birinchi kurs talabalari ham inshoni mahorat bilan yozishgan. Buni biz pedagoglar o'z yutug'imiz deb bilamiz. Festival doirasidagi tadbirlardan asosiy maqsad talabalarni koreys millati, madaniyati, urf-odat va an'analari bilan yaqindan tanishtirish. Insholar tanlovi, notiqlik bellashuvlari, K-pop, K-drama va Quiz on Korea, ya'ni Koreya tarixi, madaniyati, tiliga oid savollardan iborat zakovat o'yinlari talabalarda katta qiziqish uyg'otgani shubhasiz. Nutq tanlovi o'tkazildi. Bu tanlovda 9 ta mavzu berilib, Koreya haqida har ishtirokchi o'zini fikrlarini aytib berishi kerak edi. Tanlovda qoidalari Koreyaning madaniyatini inobatga olgan holda har bir ishtirokchi o'zini fikrini aytishi kerak edi. Men Koreyaning hayotida bo'layotgan voqealarni inobatga olib, internet Koreyaning hayotiga qanchalar ta'sir o'tkazayotganini ko'rsatgan holda nutqimni so'zladim. Birinchi o'ringa ega bo'ldim. Talabalar o'quv maskanidagi kuchli bilimi va namunali xulqi bilan tahsil jarayonini Koreya davlatida davom ettirish imkoniga ega. Ta'lim dargohida dars beruvchi koreyalik professorlarning fikrlarini tinglasak, ular faoliyatlaridan behad mamnunliklari, qilayotgan mehnatlarining samarasi o'zbek yoshlarining koreys tilida erkin va ravon so'zlayotganlarida namoyon bo'layotganini ta'kidlashdi.